dinleyiciler, yukarı dizilen 732. Avrosiyon Peşken Bukhara elektropoyezden birinci yılda kabul kılamadı, iltizar verin. Yo'l bo'ylab ijodkorlari nega Buxoro yo'llarida emas, vokzalda yuribdilar deb o'ylayotgandirsiz. Biz aynan shunda Buxoro viloyatining Kogon shahridagi temir yo'l vokzaliga yetib keldik. Mana hozir Toshkentdan Afrosiyob ham yetib keldi. Aynan shunda soat 11 dan 24 daqiqa o'tdi. Hozir biz poyezdga kelgan sayyohlar, mehmonlarning fikri bilan qiziqamiz. Qayerga ketyaptilar ular? Buxoroga sayohat uchun keldilarmi yoki xizmat safari? Ko'ramiz. Assalomu alaykum. Va alaykum salom. Merhaba. Welcome Buxoro. Türkiye'den geliyoruz. Türkiye'den geliyoruz. Evet, evet inşallah. Almanya'da yaşıyoruz. Kendimiz. Buxoro'ya hoş geldiniz. Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Rahmat. Seyahate geldiler. Seyahate geldik. Ne çıkın? Gezmeye bugün iki gün kalacağız inşallah. Burada. Semerkant'tan geliyoruz. Orada da iki gün kaldık. Çok güzel buralar. Ata topraklarına geldik. Biz ata toprakları diyoruz buraya. Ata yurdumuz yani bizim. Çok güzel. Önce Kırgızistan'a geldik biz, Bişkek'e. 8 gün oraları gezdik. Ondan sonra Oş'a geçtik. Oş'tan Anlıcan'a geldik. Anlıcan'dan Semerkant'a. Şimdi Buxoro, buradan geri Taşkent'e döneceğiz inşallah. Orada da 3-4 gün. Oradan en son Türkistan'a, Hoca Ahmet Yesevi'ye gideceğiz. Piri Türkistan'a. Çok istiyoruz onu da görmek. Ama çok beğendik biz buraları. Buraya geldiniz, çok yakışık oldu. Yok, yok. Bizi şeyde solda Grense'de Oş'tan girişte 3 saat bir bekledik ama problem değildi yani biraz bekledik. Hazır, hazır nerede gidesiz hazır? Şimdi otele gideceğiz biz bir. Eden Hotel yer ayırttık. Ondan sonra da gezeceğiz yani bakacağız güzelliklerine Buxoro'nun. Yarın da gezeceğiz inşallah. Özbekistan'a ilk defa geldik. Buxoro'da çok güzel joylar, juda çok. İnşallah yani biliyorum. Joyim çıktı. Evet. Çünkü bir aylanıp koruyun. Afsuslanmıyorsunuz. İnşallah gezeceğiz, bakacağız her yere. Sayohatingiz maroqli o'tsin. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Rahmat size de. O'zbekistonning boshqa hududlaridan farqli olarak Buxoro viloyatining temir yo'l vokzali viloyatning ma'muriy markazi Buxoro shahrida emas, Kogon shahrida joylashgan. Buxoroga keluvchi sayyoh, yo'lovchilarning salmoqli qismi poyezdlardan foydalanishadi. Bu to'g'risida mutaxassislar nima deydi? Kecha kunduzda Buxoro temir yo'l vokzali nechta poyezdni qabul qiladi? Ularning nechtasi yo'lovchi poyezdi, nechtasi yuk poyezdi? Hozirgi kunda Buxoro vokzalida 16 ta yo'lovchi poyezdlarimiz bor. Undan 4 tasi tezyurar poyezdlarimiz mavjud bo'lib, u tezyurar poyezdlarimiz Buxoro vokzalidan Toshkent temir yo'l vokzaligacha yetib boradi. Bekatlari Navoiyda, Samarqandda, Toshkentni o'zida. Keyingi yo'lovchi poyezdlarimiz Buxoro Nukus, Buxoro Termiz, Buxoro Andijon, Buxoro Xiva, Buxoro Urginch, Buxoro Kungrat poyezdlarimiz qo'yilgan. Yo'lovchilarga uni poyezdlarimizni qulayligi shundaki, oldin yo'l transportda yurardilar, mashinada borishardi. Yo'llarimiz yopiq edi, chunki poyezdlarimiz qatnamardi. Hozirgi kunda elektrifikatsiya rivojlanib, yanada nima bir qulaylik yaratish maqsadida yo'lovchi poyezdlarimiz qo'yilgan. Hamda mahalliy aholi uchun, hamda sayyohlarimiz uchun qulaylik yaratilgan. Toshkent vokzalidan chiqqaniga Buxoro vokzaligacha qancha vaqtda keladi poyezdlar? Tezyurar poyezdimizda chiqqanda Afrosiyobda 3,5 soatgacha Buxoro vokzaliga yetib keladi. Buxoro vokzaliga yetib kelganda har bitta sayyoh kelganida Buxoro vokzaliga unda yaratilgan qulayliklar axborot turizm markazi, dam olish xonalarimiz, ularni kutib olish yashil yo'laklarimiz bor, VIP zallarimiz bor, ona bola xonamiz bor, namozxonalar, tavratxonalar yaratilib berilgan sharoitlar. Sharq poyezdlarimiz hozirgi kunda 6 soatda, 5 soatda yetib boradi Buxoro vokzalidan Toshkent vokzaligacha, markaziy vokzalgacha. Bu ham mavsumga qarab bo'ladimi? Yo'q, mavsum. Yo'q, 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 hammasi bir xil. Bir xil vaqt. Bir xil tezlikda oshirilgan. Bir kecha kunduzda nechta yo'lovchini qabul qiladi bu temir yo'l vokzali? Buxoro vokzali temir yo'li sutkasida 2000 ta yo'lovchiga xizmat ko'rsatadi. Buni necha foiz sayyoh bilasizmi? Hozirgi kunda 20% gacha sayyohlarimiz bor. Qolgani? Qolgani mahalliy. Mahalliy.
karantindan oldin qanaqa edi pandemiyadan? Pandemiyadan oldingi sayohatlarimiz 100% ga chiqardi. Hozirgi kunda tayyorgarliklar ko'rilyapti, turizm sohasini, mahalliy turizmni ham rivojlantirish, shunda yangi poyezdlarimiz ham qo'yilish rejalarimiz bor. Sayohatlar uchun kartalar tuzilgan, sayohatlik yo'l xaritalari tuzilgan, mahalliy yo'nalishlarimizda bizda avtovokzal bilsangiz kerak, avtovokzalimiz juda ham yaqin, avtotransportga ham xizmat ko'rsatamiz. Reyslar qoldirish mumkin, baribir bilib bo'lmaydi-ku. Biladi, unaqa holatlarimiz ham bor. Sayohatlarni olib qolish, sayohatlar tunab qolishlari uchun bir sharoitlar yaratilganmi? Agar sayohatlarning poyezdi kunduzi jo'natilganda, ertalabki poyezdlarimizda ham joylarimiz mavjud. Poyezdlarimizga ketishdan oldin ham yo'lovchilarimizga va sayyohlarimizga qulaylik yaratish uchun bizda dam olish xonalari ham mavjud. Albatta, yo'llar manzillarga yetaklaydi. Buxoroga kelgan sayyohlarga hamda buxoroliklarga juda ham yaxshi tanish bo'lgan, shuningdek, Kogon shahridagi ahamiyatga molik bo'lgan obyektlardan biri bu. Albatta, Buxoro temir yo'l vokzali hisoblanadi. Aziz do'stlar, biz ham Kogon shahridagi temir yo'l vokzalidamiz ayni damda. Mana shu yerdan Buxoro shahrigacha bo'lgan masofa taxminan 12 km tashkil qilar ekan. Buxoroga kelgan sayyohlar temir yo'l vokzalidan Buxoro shahriga boradilar, mana shu yerdan. Ular uchun yo'llarda qanaqa sharoitlar yaratilgan, bu yerda ketish uchun qanaqa transport vositalari tashkil qilingan, buni esa biz yaqin daqiqalar ichida o'rganib chiqamiz va sizning e'tiboringizga havola qilamiz. Buxoro temir yo'l vokzalining shundoqqina yonginasida avtobosh bekat joylashgan ekan. Hozir biz avtobosh bekatga kiramiz, faoliyat bilan tanishamiz. Albatta, mana shu joydan Buxoro shahriga mehmonlar ketishadi. Hozir mana bu yerda avtobus o'tib ketdi, ikkita avtobus. Adashmasam, bu avtobusa Buxoro shahriga ketish kerak. Ko'ramiz hozir. Assalomu alaykum. Olmay, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi ishlar bilan? Biz Dunyo bo'ylab telekanal yo'l bo'ylab loyihasidan keldik. Bu yerdan siz hozir mana shu avtobusda Buxoro shahriga qatnaysizmi? Buxoro shahar qayeriga borasizlar? Zayni vokzal, kolxoz bozor, Jon Do'stanka bo'lamiz. Nech kilometr? 32 ta buyerdan. 32 kilometrlik yo'lda nechta bekat bor to'xtash uchun? O'zi bekatlarda to'xtaysizlarmi? Bekatlarda to'xtaymiz. O'zi bu yerdan 16 ta 17 ta bekat bor. O'shagacha. Bekatlar sharoitlari qanaqa? Hozir bekatlardan mijozlar chiqishadimi yo'lovchilar? Yo'q, chiqmaydi. Hozir aka mana bu yerda menimcha sizning navbatingiz hozir. Yo'q, hozir tag, yana men 3 minutdan keyin ketaman. 3 minut. O'zi avtobuslar necha daqiqa turishadi bekat? 7 minut. 7 daqiqa. Ha, 7 daqiqa. Yaxshi aka, ishingiz rivojini bersin. Sizni ham yo'ldan qo'ydirmaylik. Biz esa davom etamiz. Ishlariga qaraganda mana bu avtobus 68-chi yo'nalishdagi avtobus hozir Buxoro shahriga ketar ekan. Assalomu alaykum. Xolmay, yaxshimisiz? Biz Dunyo bo'ylab telekanal yo'l bo'ylab loyihasidan keldik. Necha daqiqada boradi Buxoro shahriga? Hozir 15 daqiqada. 15 daqiqada yetib boradi. Narxlari qanaqa? Nech pul o'zi? Mana yozib qo'ygan hammasi. Ha, hammasi yozib qo'yilgan. Ha. Odamlar qanaqalik to'lib chiqadimi yoki shunaqa bemalol? Yo'q, bemalol. Ha, sharoitlar bor. Bekatlarda ham to'xtaydimi avtobus? To'xtaydi, bekatda to'xtaydilar hamma. Rahmat. Siz ham yo'l safaringizga xatar bo'lsin. Biz esa yo'l bo'ylab yurishda davom etamiz. Va hali shunaqa gaplar azizlar, bizda hozir avtobusdagi yo'lovchilar bilan ham, avtobus haydovchilari ham suhbatimiz olib bordik. Endi esa biz yengil transport vositalari bilan tanishamiz. Mana bu yerda Damas'lar bor ekan. Xolmaylar akalar, assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Buxoro kim ketyapti? Kimning navbati? Hozir. Qani haydovchilar, Damas kimdan bular? Sizlardanmi? Ular Siyosiyon ketadilar. Ha? Siyosiyon Qorako'l ketadi. Ha, Qorako'l boshqa rayonga ketadi hozir bu yerdan. Ana shunaqa azizlar, bu yerdagi haydovchi akalarimiz gapirishdan uyalishdi, balki qo'rqishdi, bunisini bilmadik. Nima bo'lsa ham o'zlari bilishadi. Biz esa yo'l bo'ylab yurishda davom etamiz. ما
Ana bu bina Kogon şehirdeki en meşhur obidelerden biri hisoblanarkan. Aytishlariga qaraganda bu inşaat Mauritaniya uslubida qurilgan ekan. Qiziq. Mauritaniya Afrika mintaqasiga davlat bo'lsa, Buxoro esa Markaziy Osiyoda joylashgan. Buxoroda Mauritaniya uslubi. Bunga esa biz yaqin daqiqalar ichida oydinlik kiritamiz. Darvoqe, ushbu obida Buxoro temir yo'l vokzalining shundoqqina ro'parasida yo'lning narigi tomonida joylashgan ekan. Hozirgi kunda saroy atrofi istirohat bog'iga aylantirilgan ekan. Bino esa yo'lning bo'yida joylashgan bo'lib, uzoqdan ham marvariddek ko'rinib turadi. Rayhon opa, mana Kogonda shamol boshlandi, hamma yoq qum bo'lib, ko'zlarim, sochlarim qum bo'lib ketdi hozir. Bu doim bo'lib turadimi yoki bu mavsumiymi? Ana shuna o'sagagan Buxoro o'zi qizil qumning pustinyasiga joylashgan. Endi xohlasangiz ham, xohlamasangiz ham shamol bo'lib turadi. Shu bo'lib turadi, go'y paytlar ko'proq bo'ladi, go'y paytlar kamroq bo'ladi, lekin bor. Aslida qaraganda shu mahalliy aholi ham aytishyapti, biz Buxoroga ketganmiz, yo'lda ham Kogonga bir borgin, mana shu yerda bir saroy bor, sen shuni bir ko'rgin deshtida. Shunga keldim. Bu sayyohlarni ham umuman olganda mahalliy aholini ham orasida juda ham bir mashhur bo'lgan tarixiy obida ekan. O'zi bu obida qachon qurilgan, kim tomonidan qurilgan, nima maqsadda qurilgan? Shu to'g'risida bir ma'lumotlar bersin. 1880-yillarga temir yo'l qurishdi. Proyekti paydo bo'lgan. 26 fevralga 1888-yilga mana bu yerga stansiyaga birinchi poyezd kelgan. Ha, demak 1888-yilda Kogon shahriga temir yo'l qurilgan. Qurilgan. Shuni bitta savol bermoqchiman, Rayhon opa, qarang. Buxoro viloyatining ma'muriy markazi Buxoro shahri. Keyin asosan tarixiy obidalar ham Buxoro shahrida joylashgan. Lekin temir yo'l vokzali Kogon shahrida. Nima sababdan Buxoro shahriga olib bormagan temir yo'l? Endi shuni o'sagagak Buxoroi Sharif bu dinniy poytaxti deb aytadilar. I shayton arava Buxorogacha bormasin deb. Shayton arava Buxoroni gacha bormasin deb ana o'sha yerga Kogon joyiga bo'lsinlar. Endi Kogon bu eshitilishi Kogon. Hokan degan joy. Bu mana bu Hokan bu tojik tiliga tarjima qilsak ekan, ana bu bedani nimasi? Ombori. Kogon degan joy Novaya Buxara nom qo'yilgan. Amir Abdulahadxon aytdilar, "Men saroy quraman." Saroy qo'yaman. O'sha saroyga Nikolay II'ni kutib olaman degan aytganlar. Shu niyati bilan qaytganlar. Binoa degan arxitektor bor edi, o'shanga zakaz qilganlar. Bu bino eng chiroyli bo'lishi kerak. O'sha davrdagi eng baland bo'lishi kerak. I uchinchisi u ikkita podshohni do'stligini bildirish kerak. Bu yoqqa smeshanный стиль. Mavritanskiy stil, gotika, klassitsizm hammasi prisutsvuyor. Hammasi bor. Bu bino Amir Abdulahadxondan keyingi qismati nima bo'lgan bu binoni? 1910-yilga Amir Abdulahadxon vafot bo'lganlar. Endi shu bino Said Alimxonga qaraydigan bo'ldi. Said Alimxon bu yoqqa o'zini qalin jo'ralarni, qalin mehmonlarni ana betga joylashtiradilar. Qani bir ekskursiya tashkil qilib ko'rsating chiroyli joylarimizga. Xo'sh, ko'rsatamiz, ketdik. Tashqi tarafdan bino unchalik katta ko'rinmas ekan. Ichkariga kirsangiz esa. Saroyning ichki qismi juda ham mahobatli va did bilan ishlov berilgan bo'lib, sayohatchini o'ziga butunlay rom qiladi. Nozik did bilan ishlov berilgan. Naqshlarga ishlov berishda ham, ranglarni qo'llashda ham albatta, har birining ma'no, mazmuni bor. Bu bino hozirgi paytda shunday holatda. Bir tasavvur qilib ko'ringa, qurilgan paytlarda qay ko'rinishda bo'lgan. Axir saroyning qurilganiga ham ozmas, ko'pmas bir asrdan oshgan. Ikkita qo'lim ko'tarsam bo'ladimi? Buni san'atiga, bu to'g'risi tarifga so'z topolmayman ochig'i. Shu xonaga dans zal bo'lish kerak edi. U akustika juda ham yaxshi. Har bitta eho yo'q.
Qoyil. O'zi Rayhon aka, bu bino necha yilda qurilgan? 8 yilda ichiga. O'zi bu saroyning umumiy maydoni qancha tevarak atadi? Hammasi bo'lib hozir 4 gektarlik. Eski paytlarga bunga qarashli 16 gektar edi. 7 yil bu yoqqa saksovul ekkanlar. Saksovul juda ham chuqur tuz va suvni to'xtadi. Keyin daraxtlarni hozir qarasangiz aka, ana shu satga hamma daraxtlar bor. Endi yasin har bir daqiqani ichiga 70 kilo kislorodni tashlaydi. Bu juda ham foydalik. Ana shu binoga ham, binoga bu daraxtlar juda ham ko'p yordam beryapti hozir ham. Hozir bu qandillar nechinchi yil qo'yilgan? 94-95 yillarga qo'yilgan. Bu yoqqa parket bor edi, parket bor edi. Endi original parket edi, parket edi. Endi 60-chi yillarga shu binoni sindirishda boshladilar. Shu uchun ana patolog bilan polni o'zgartirganlar. Tepasi avhadiyashiy arka edi. Buxoro O'zbekistondagi sayyohlar eng ko'p keladigan hududlardan bittasi hisoblanadi. Mana shu joyni ham bir turizm obyekti sifatida ro'yxatga kiritib, sayyohlarni jalb qilsa, odamlarga mana shu go'zallikni in'om qilsa, taqdim qilsa qanaqa bo'lar ekan? Nima deysiz? Turizm sayohat kompaniyasi bilan birgalashib ishlagan paytimizga bizga ko'rsatishimiz kerak, yo'llanma berishimiz kerak. Kogonni shuna olsangiz agar, kogon juda ham ajoyib. Ajoyib ko'rsatilgan narsalarni. И если вот man sizga aytdim-ku, yo'q narsani shuni bezatadilar i odamlarni jalb qilib chaqiradilar. Bizaga ana shu qilinmayapti. Temir yo'l klubi bo'lgandan keyin zainteresovanного лица нет. Menimcha, mana Rayhon aka, bu obida ham 123 yillik tarixga ega. Bu ham tarixi yodgor, buni ham asrab qolish kerak. Buni o'zi aytdingiz-ku, kelajak avlodga yetkazish kerak. Obязательно. Bunaqa san'at namunasi. Obязательно, obязательно. Shuni yo'lida bir qanaqa ishlar bo'lishini xohlardingiz o'zingiz? O'zim man hozirgina yetkazish uchun man bitta narsani bilaman. Har bitta insonga ko'rinish va ko'rish imkoniyati bo'lsin. Ana shu obidani, ana shu binoni, ana bu chiroyligini ko'rsinlar. Strategiya kerak. Ana bu strategiya bo'lsa agar, hamma narsa bo'ladi. Temiryo'l vokzalidan Buxoro shahrigacha bo'lgan masofa 12 kilometrni tashkil qilar ekan. Avtoshoh bekatdan chiqqan yo'lovchi transportlari A380 magistral yo'li orqali Buxoro shahriga borishar ekan. Yo'lovchilarga yaratilgan sharoitlarni o'rganish maqsadida Tavakkal bir bekatga to'xtadik. Mana shu bekatimiz loyiha asosida qurilgan. Faqat yo'lovchilar uchun qulaylik qilib. Demak, opa Nafisa opa, bu bekatda yo'lovchilar uchun sharoitlar yaratilgan. Kirib ko'rsak bo'ladi. Bemalol. Qarang, boshlaymiz. Xo'sh, mana kutish joyi. Avtobus kutadigan joyi. Mana bu yerga mana sovut kishilarni qo'yamiz. Konditsioner, konditsioner. Mana bu yerda xarpinasi bo'ladi. Qo'yiladigan kulerlar bo'ladi. Hamma sharoitni faqat yo'lovchilar uchun. Demak, bu bekatda yaqin kunlarda qanchada o'rnatiladi nafsa va shular sharoitlar qachon bo'ladi? Ertadan keyingi kunga o'sha o'rnatiladi. 2-3 kunda bo'ladi? Bo'ladi. Demak, bu bekatda yo'lovchilar uchun barcha shart-sharoitlar yaratilyapti. Yaratilyapti. Faqat yo'lovchilar uchun yaratilyapti. Bu yerga nima quriladi? Nafsaba bu tomonga mana qurilish boshlab qo'yibsiz. Bu yerga ham kutish joyi bo'ladi. Yo'lovchilar bolalar bilan kolyaskalilar hammasi o'tirib bemalol ovqatlanib, marojnoy, salqin ichimliklar bo'ladi hammasi. Kogon Buxoro yo'nalishidagi bekatlarda mana shunaqa tadbirkorlarimiz tomonidan shart-sharoitlar yaratilyapti ekan. Biz ham istab qolar edik. Mamlakatimizning barcha hududlarida mana shunaqa tadbirkorlarimiz tomonidan yo'lovchilar uchun bekatlar sharoitlar yaratilsa. O'zbekistonning barcha hududlarida avtobus bekatlari ma'lum shartlar asosida tadbirkorlarga ajratib berilyapti. Bundan barcha birdek manfaatdor bo'lish kerak. Tadbirkor ham, yo'lovchi ham. Chunki bekatlar birinchi galda yo'lovchilar uchun. Buxoro viloyatining Buxoro shahri A380 magistral yo'lining 217 kilometrdan boshlanar ekan. Aksariga qaraganda mana shu ko'p qavatli uylarning tugash joyidan boshlab Buxoro shahri chegarasi hisoblanar ekan.
Şunda hesaplaydı gen bulsak, köp kadar üyelerin ahire geçe bu gen masrafı tahminen bir 400-450 metreler atrafıda çıkardı. Aziz dostlar, körüp durgen İngilizcek biz Buxoro şehrindemiz. Buxoro aeroportining shundoqqina yonginasida turizm axborot markazi tashkil qilingan ekan. Bu ham albatta Buxoro viloyatiga keluvchi sayyohlar uchun juda ham muhim. Hozir biz mana shu turizm axborot markazining faoliyati bilan tanishamiz. Bugungi kunda Buxoro viloyatiga sayyohlarga yanada qulay shart-sharoit yaratish maqsadida Jami Buxoro viloyatining barcha tuman shahar hududlarida sayyohlar ko'p tashrif buyuradigan obyektlarda 30ga yaqin turizm axborot markazlari, ya'ni turizm information centerlar faoliyati yo'lga qo'yildi. Asosan mazkur turizm axborot markazlari Buxoro xalqaro aeroportida, temir yo'l vokzallarida, Buxoro shahrining tarixiy qismlarida, Love House ansamblida, Toqizargiron, Toq Telpak Furushon toqlarida, bundan tashqari 7 bir ziyoratgohlarimizda kirish joylarida sayyohlarni yanada ularga ko'rsatilayotgan xizmat turlarini kengaytirish va ularga qulay shart-sharoit yaratish maqsadida xuddi shunday turizm axborot markazlari xizmatlari yo'lga qo'yildi. Mazkur axborot markazlarini yo'lga qo'yishning asosiy sabablari turistlar umuman mahalliy sayyoh bo'ladimi, xorijiy sayyoh bo'ladimi tashrif buyurgan vaqtda ularga keng, masalan, hech qanday qiyinchilik tug'dirmaslik, mehmonxonalar xizmatlari yoki turistik firmalar xizmatlari yoki qaysi giddan foydalanish xizmatlari xuddi shu axborot turizm axborot markazidan mana shu xizmatlarni olsalar bo'ladi bemalol. Bundan tashqari hozirgi kunda mazkur axborot markazlarida qo'shimcha ravishda yaxna ichimliklari umuman kelgan har bitta sayyoh qo'shimcha nimadir o'zini ehtiyojini qondiradigan xizmatdan foydalanishga ehtiyoj sezadi. Xuddi shu ehtiyojlarni qondirish maqsadida ham viloyatni barchasi sayyohlar ko'p tashrif buyuradigan asosiy qismlarda xuddi shunday turizm axborot markazlari tashkil etildi. Umumiy hisobda oladigan bo'lsak, Buxoro viloyatida hozirgi kunda qariyb individual tashrif buyuruvchi sayyohlar bilan birgalikda 2 million nafarga yaqin ham xorijiy ham mahalliy sayyohlar tashrif buyurgan. Bundan 21 mingdan ziyodi xorijiy sayyohlarni tashkil etadi bu. Qolgani esa mahalliy sayyohlar. Bevosita bu o'z o'rnida buni ta'kidlab o'tish kerakki, har bir o'sha Buxoroga tashrif buyuruvchi xorijiy sayyoh Buxoro xalqaro aeroporti yoki Buxoro temir yo'l vokzali orqali tashrif buyuradi. Bevosita shu tashrif buyuruvchi hammasi barcha sayyohlar ana shu xizmat turlaridan bevosita foydalangan. Yo'l ko'rsatish belgilariga keladigan bo'lsak, 2018-yil belgilangan standart asosida hozirgi kunda Buxoro viloyatida jami 130ga yaqin turizm yo'l ko'rsatish belgilari o'rnatilgan. Bu keyingi obyektlarimizga boradigan jarayon vaqtlarimiz ushbu yo'l ko'rsatishlarni ko'rsatib ketamiz. Har bitta masalan mehmonxonada yoki restoranda yoki qaysidir bir madaniy meros obyektida bormoqchi bo'lsa, har bir yo'nalish bo'yicha yo'l ko'rsatishlari o'rnatilgan. Mahalliy televideniyalar orqali, ijtimoiy tarmoqlar orqali, turizm va sport bosh boshqarmasining maxsus ijtimoiy kanallari orqali ham keng targ'ib qilyapmiz. Har bitta o'sha tashkil etilgan turizm axborot markazi bo'yicha keng yoritishlar olib boriladi. Sayyohlarga kerakli xizmatni ko'rsatuvchi xodimlar tilni bilish darajalari aniqlanadi. Hech bo'lmaganda ikkita til, rus va ingliz tillarini bilish darajasi aniqlanadi. Bundan tashqari mukammal o'zbek tilini biladigan, chunki tashrif buyuruvchi sayyohlar nafaqat xorijiy, masalan, mahalliy sayyohlar ham tashrif buyurishi mumkin. O'shanga, masalan, turizm texnikumlarimiz bor, Buxoro davlat universiteti bor. Shu universitetdan texnikumda o'qib bitirib chiqayotgan talabalar orasidan tanlov asosida tanlab olinadi. Har yilda kamida bir 3-4 marta o'quv kurslari tashkil etiladi. Ana shu mehmonxonalar, xo'jaliklar rahbarlari, turizm axborot markazlari, transport xodimlari uchun ana shu o'quv kurslari tashkil etib boriladi-da, bo'layotgan yangiliklar, o'zgarishlarini ularni xabardor qilish maqsadida. O'quv kurslarini olib borishimiz natijasida ushbu xodimlarning tajribasi, bilimlari ortib boriladi. Buxoro xalqaro aeroportining ro'parasida avtoyo'l xodimlari tomonidan qurilish ishlari ketyapti ekan. Albatta bundan befarq o'tib keta olmaymiz. Nima bo'lganda ham yo'l bo'ylab yuramiz. 491 yilimiz orqali Buxoro shahriga olib kiriladi. 491 yilda bugungi kunda to'la ta'mirlash ishlari amalga oshirilmoqda. Yo'lning ikki tomonida velosiped
yulagi hamda piyodalar yulagi qurilmoqda. Bu velosiped yulagi qizil rangda bo'lib, alohida ajralib turadi. Piyodalar yulagi esa yashil rangda. Standart bo'yicha yo'lning kengligi asosan bu birinchi toifali yo'l hisoblanib, 27,5 metrgacha bo'ladi yo'lning poyi kamida. Piyodalar yo'llari o'sha loyiha asosida 3,75 metr. 90% ishlari bajarilgan. Yaqin 10 kunlikda to'liq foydalanishga topshiriladi. Hozir turgan chorrahamizdan Buxoro markazigacha bo'lgan masofa 3 kilometrni tashkil etadi. Bahovuddin Naqshband ziyoratgohi A380 magistral yo'lidan taxminan 9 km ichkarida joylashgan. Bu ziyoratgoh ham Buxoro viloyatining Qo'qon tumani hududida joylashgan. Ma'lumot uchun Bahovuddin Naqshband ziyoratgohi Buxoro viloyatidagi 7 pirlarning 7-chisi hisoblanadi va mana bu hududda atrofda qurilish, ta'mirlash ishlari olib borilyapti. O'zi mana qurilayotgan imoratlar Bobur aka qachon foydalanishga topshiriladi reja bo'yicha? Ziyoratgoh atrofida qurilayotgan barcha obodonlashtirish, ta'mirlash ishlari qo'shimcha ravishda ma'lumot tarqatsa aytib o'tish mumkinki, 2021 yilning yakuniga qadar foydalanishga topshiriladi. Bahovuddin Naqshband ziyoratgoh atrofida bir qancha tashrif buyuruvchi sayyohlarimiz uchun qulayliklar yaratildi. Xususan masalan, mehmonxona, restoran xizmatlari, bundan tashqari hunarmandlar markazlari faoliyatlari qurib foydalanishga topshirildi. Shuningdek, mazkur majmua hududida xudoyxona, tahoratxona majmualari ham bevosita qurib foydalanishga topshirildi. Sayyohlarga yanada qo'shimcha qulay sharoit yaratish maqsadida yaqinda aytib o'tganimdek, qo'shimcha bu yo'l ko'rsatish belgilari o'rnatildi. Hozirda A380 yo'liga chiqsak aka va Buxoro shahri tomon yursak, mana soat ham aka 5 bo'ldi. 2 soatdan keyin qorong'i tushadi. Nima deysiz? Bo'ladi. Shunday qilsak maqsadga muvofiq bo'ladi. Menimcha bu Bahovuddin Naqshband ziyoratgohi yurtdoshlarimizning deyarli barchasiga ma'lum va o'zlari ham kelib ziyorat qilib ketishgan. Ortiqcha ta'rif bermasak ham bo'ladi. Buni yurtdoshlarimiz o'zlari juda yaxshi bilishadi. Albatta, bitta ma'lumot o'rnida shuni esini aytib o'tish joizki, bu yerda tahlillarga ko'ra 5 kunlik dam olish kuniga 300 mingga yaqin mahalliy sayyohlar tashrifi amalga oshirilgan. Bundan o'z-o'zidan ko'rinib turibdiki, mazkur hududda hozirgi kunga pandemiya bo'lishiga qaramasdan haligacha shu ziyorat obyektlariga sayyohlarning tashrifi amalga oshirilib kelinmoqda. A380 magistral yo'lining 219-kilometridan Buxoro shahri markazi tomon yuramiz. Magistral yo'lning to'g'riga davom etgan qismi esa Xorazm viloyatiga olib boradi va yo'lning chetida piyodalar hamda velosipedchilar uchun juda ham ajoyib va zamon talablariga to'laligicha mos keluvchi yo'laklar tashkil qilingan ekan. Odamni ko'rib havas keladi-ya. Albatta, yo'llar, taqdirlar va manzillarni bir-biriga bog'lovchi asosiy vosita hisoblanadi. Aziz do'stlar, ko'rsatuvimizning bugungi sonida biz umumiy hisobda 71 km yo'l yurdik va mana shu yo'llardan o'tgan hududlarning turizm obyektlarini baholi qudrat sizning e'tiboringizga havola qilishga harakat qildik. O'rganish asosida biz ham qanaqadir yangilik oldik va mana shu yangilikni sizga bera olgan bo'lsak, albatta biz bundan juda ham xursand bo'lamiz. Menda ozgina charchoq alomatlari, xorg'ilik sezilmoqda. To'g'risi bu yo'lda biroz charchadim. Lekin shahar hududiga kelganda charchoqlarim birdaniga esimdan chiqdi, chunki Buxoroning shahri juda ham go'zal azizlar. Buni ming bora oynayi jahon orqali ko'rgandan bir bora kelib ko'rganingiz afzal. Keling, aslo afsuslanmaysiz. Qarang mana. Gaplarim ham chalkashib ketyapti.